Hamza Chimayev yaqinda UFC'ga kelgan, ammo deyarli hammani yo'q qildi. Jon Phillips bilan bir tomonlama jangda uni mag'lub qildi. U taqillatdi, Chimayev g'alabasi submission bilan. Keyin Urisa Makinni yo'q qildi. Bo'ldi, to'xtat. Yana bir g'alaba Hamza Chimayev uchun, u faqatgina hammani yo'q qilmoqda. Texnik nokaut bilan g'alaba va hali ham mag'lub bo'lmagan Hamzat Bors Chimayev. Sen limiting qayerda? Sen chegarang qayerda o'zi? Men hammani yo'q qilaman. Uni keyingi tekshiruvi tajribali jangchi Jared Mashid bo'ladi. Men o'ylaymanki, Hamzat ma ro'yxatdan chiqarib tashladi. Ammo men qattiqroq bo'laman. U meni ura olmasligini ko'rsatmoqchiman. Xonimlar va janoblar, referi Mark Smith jangni to'xtatdi. Bo'ldi, to'xtat. Mana shunday, Hamza Chimayev yana g'olib bo'ldi. Bu jangni oldin Chimayev to'xtamasdan takrorlardi. Mani oddiy kurashchiman deb o'ylaysanmi? Men senga udarkamni ko'rsataman. Va la'nat u yolg'on gapirmadi. Hammangizni ortingizdan ketmoqdaman. Men hammani o'ldiraman. Mana shu Hamza Chimayev g'olib bo'ldi. Hype real narsa. Hamza Chimayev dunyoni Gilbert Burns bilan jangida lol qoldirmoqchi. Chimayev uni o'ng to'g'ri qo'l bilan yiqitdi. Va Burns'ni o'ng zarba bilan yiqitdi. Mana bu jang, Hamza Chimayev va Gilbert Burns 15 daqiqa birga o'tkazdilar. G'olib bo'lgan jangchi hali mag'lub bo'lmagan. Bu UFC 279, Chimayev oyoqqa kirmoqchi va bu nimasi? U yana g'olib bo'lmoqda. Paulo Costa haqida bilishingiz kerak bo'lgan narsalar bor. Reytingda 7-chi o'rinda o'rta vazn. 11 ta nokaut, 1 ta submission. Unda havaskor faoliyati bo'lmagan, u darrov professionallarga o'tgan. 2012-yilda UFC'da debyut qildi. 2017-yilda Garrett McCallumga qarshi jangga chiqdi va Costa chiqib uni yo'q qila boshladi. Costa juda ham xavfli. McCallumga qattiq tushmoqda. Paulo Borrachino muxlislarga o'zini ko'rsatdi. Hozirgi vaqtda UFC'da jiddiy nokautchilar ko'p emas, va Paulo Costa ulardan biri. Qancha o'rta vazinlar Costa zarbasidan keyin yashab qoladi? Ko'pgina odamlar sen UFC'ga kelishga tayyorsan deyishgandi, ammo sen endilikda top 10 dagi jangchilar bilan jang qilishga tayyorsan. Men top 10 dagi kimdir bilan jangga tayyorman, ammo aniq qismlar menda yo'q. Costa MMA olamidagi haqiqiy yirtqich. Costa boshlarga ov qiladigan oddiy jangchi emas. Bo'ldi, tugadi. Paulo Costa yana buni qildi. Juda ham qaltas edi va Paulo Costa yana g'olib bo'ldi. Men bu yerga dunyo kimligimni ko'rsatgani keldim va hozir yangi vaqt keldi. Men Braziliyaning yangi avlod jangchilarini taqdim etaman va men yangi UFC'dagi Braziliya afsonasi bo'lmoqchiman. U Romero'ni urdi, Romero qiyin ahvolda va mana Romero'dan nokdaun va biz kutgan narsa, Paulo Costa va Yoel Romero 15 daqiqa jang o'tkazdilar. Endi biz UFC 278-damiz. Ahmoqlar, mendan berkina olmaysiz. Siz mendan berkina olmaysiz. Ma oldingizda ma va hamma kutgan kartni anonsi. Biz buni qildik. Abu Dhabi UFC 294 yakshanba 22 oktyabrda. Kartda hamma kutgan jangchi bo'ladi. Hamza Chimayev u qaytmoqda va Paulo Costa bilan jang o'tkazadi. Hamza muddatdan avval oxirgi jangida Holmni bir raundda mag'lub qildi. Costa 86% muddatdan avval g'alaba. Costa va Chimayev bir-birini yomon ko'radilar va bu juda ham zo'r jang bo'ladi. This should be one hell of a fight. I really like this fight. I remember. Menga bu jang yoqmoqda. Buni jangni o'tkazib yuborib bo'lmaydi. Co-main event Chimayev va Costa. Jang ikkisiga ham qiyin bo'ladi. Paulo Costa xavfli tomonim buldozerga o'xshab oldinga boradi va bor kuchi bilan uradi va Costani har bir raqib nokaut ketgan. Costa albatta muammolar bor, ammo jang qilish vaqti kelganda albatta u qayg'ir olgan narsa yo'q.
Hamza Chimaev eng zo'r bo'lajak yulduz. U UFC'da kutilmagan narsaga erishdi va eng yorqin yulduz bo'lib ko'tariladi. U har doim muddatdan avval g'alaba ortdan ketmoqchi. Voy yoqqa kirib ketadigan oddiy kurashchi emas. U seni o'ldirmoqchi va yo'q qilmoqchi. Chimaev o'zgacha. Men biznesda va hayotimda bunday narsani hali ko'rmaganman. Chimaev UFC'dagi faoliyati boshida zo'r ko'rindi. Costa oxirgi jangida u yaqin jangga tayyorligini ko'rsatdi. Costa bombalar bilan tashlanish uchun chiqadi. Ha, Costa juda xavfli, juda ham xavfli. Uning darkasi zo'r va kuchi ko'p, u tez va dahshatli. Costa kuchli raqib, u raqibini qopqonga olib kira oladi va unga bosim qiladi. Men Costani klietkada yig'lashga majbur qilaman. Uni yig'lashga majbur qilasan. Ha. Chimaev, sen nimadir qilishing kerak, mazafaka, chunki men sendan hamma narsani o'g'irladim. Paulo Costa odamga boradi va kuchli zarbalar beradi va to'xtov suradi. U va Chimaev ikkita iqtidor yovvoyilar va jang juda ham aqlsiz bo'ladi. G'alaba qilgan jangchi bitta bo'ladi. Men Chimaevni ayamasdan uraman. Kim real gangster ko'ramiz. Hammani o'ldiraman. Ikkita eng zo'r uchrashadigan jang bu. Bu dahshatli jang bo'ladi. Hamza Chimaev xonimlar va janoblar. Men bu yerda xavfli jangchiman. Hammani ortdan ketmoqdaman. Paulo Costa xonimlar va janoblar. Kamarni olishga bu yerga kelganman. Chempion bo'man. Va albatta bu narsa bo'ladi. O'rta vaznga juda ham muhim jang. Va qani ketdi? Costa Chimaevga qarshi UFC 294 22 oktyabrda. Armiyasi chap tomoningizda kanalimizda chiqqan oxirgi video o'ng tomoningizda bo'lsa, Dahshat ovozi kanalida chiqqan oxirgi video. Albatta, ularni ikkalasiga kirib baho bering va like bosing. Salom, Dahshat armiyasi Toni Ferguson PDP bilan jangidan keyin faoliyatini tugatmoqchi emasligi haqida gapirib berdi.